Vahima qilmaymiz bolalar, bizda 560 ta motosikl bor. Bunaqa ko'p motosikl sizlar ko'rmagansizlar. Hozir hammasini birdaniga o'zimga tashlab yuboraman. Ishonmaganlar uchun vot invertardan ham ko'rsataman. 560 ta akkauntning egasini sabriga prosta qo'yil qolmasdan ilojimiz yo'q. Hozir qaranglar bolalar, 550 ta motosiklni birdaniga o'zimga tashlab yuboraman. Buncha motorni yig'ish uchun bolalar 560 kun vaqt kerak bo'ladi. Prosta hozir shuncha mehnatni bir pastda hozir o'zimizga tashlab yuboramiz. Qani ketik. Bum! 550 ta mototsikl. Prosta bomba kontent. Nechimikta popularis bo'ldi vot. Profilga kirib qaraymiz. 550 ta mototsikl.